Salom do'stlar, sizga Moskvada ishonchli, sifatli hamda arzon servis center xizmatlari kerak bo'lsa, unda siz Daveriya nomer 1 nomli servis centerga murojaat qilishingiz mumkin. Siz telefon, planshet yoki noutbukingizni sozlamoqchi bo'lsangiz, unda bizning professional 10 yillik tajribaga ega bo'lgan ustalarimiz sizga sifatli xizmat ko'rsatadi. Sizni servis centerga kelishga vaqtingiz bo'lmasa, bizda dastlabki xizmatlari tekin. Xizmatlar 100% ishonchli. Ish jarayoni video tasvirga tushiriladi. Savollaringiz bo'lsa, o'zbek, tojik va qirg'iz tillarida ekraningizda ko'rib turgan telefon raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan har doimgiday o'zining eng antika va hali umuman aytilmagan, qolaversa siz bilmagan qiziqarli ma'lumotlaringiz. Siz sevgan va hamisha kutgan kanal Turfa olam. Bugungi roligimizda siz ko'pdan buyon tibbiyot sohasida oldinda deb bilib dori darmonlarini mamnuniyat bilan sotib oladigan tibetliklarning noodamiy urf-odatlaridan biri, aniqrog'i ko'p erlilik odat haqida siz hali umuman eshitmagan ma'lumotlarni tomosha qilishingiz mumkin. Marhamat. So'nggi ma'lumotlarga qaraganda aholisining soni 10.5 million kishi bo'lgan Tibetda qadimdan saqlanib kelayotgan urf-odat ko'p erlilik mavjud bo'lib, mazkur udum bugungi kunda ham Tibetning chekka qishloqlarida saqlanib qolgan ekan. Endi ushbu urf-odat yoki udumning qandayligi haqida sizga yetarlicha ma'lumot berishga harakat qilamiz. Eslatib o'tamiz, ushbu ma'lumotlar Tibetlik ingliz tili kursiga qatnashgan Enjoy ismli rohiba ayol bilan suhbatlashgan holda internet tarmog'iga joylashtirilgan. Demak, boshladik. Tibetda qayliq uchun pul, aniqrog'i qalin berishga qurbi yetmaydigan oilalar barcha o'g'illari uchun qo'pol qilib aytganda bir xotin olib berar ekan. Negaki, ularning pullari bir qayliqqa yetadi. Bu esa ularda oddiy hol sanalar ekan. Kelin bo'lmish birinchi kecha diqqat qiling, to'ng'ich o'g'il bilan birga bo'ladi. Bu hol, ya'ni erni almashtirish, qachon uning o'zi xohlasa, aniqrog'i kelin bola xohlagan paytda sodir bo'ladi. Kelinning yotoqxonasiga oiladagi boshqa o'g'il kirsa, u eshik oldida o'z oyoq kiyimini qoldiradi. Bundan ma'lum bo'ladiki, bugun uning navbati. Naqadar yovvoyilik. Eng qizig'i shuki, oilada voyaga yetmagan o'g'il bola bo'lsa, u voyaga yetib erkaklar safiga qo'shilgandan keyin o'sha o'g'il ham yotoqxona navbatiga yoziladi. Buning uchun esa undan faqatgina yaxshi mehnat qilish talab qilinar ekan xolos. Agar kelin oiladagi o'g'illardan birini o'z yotoqxonasida ko'rishni istamasa, ya'ni yoniga kiritmasa, u holda o'sha o'g'il avvalgidan ham yaxshiroq mehnat qilib kelinning e'tiborini qozonish kerak bo'lar ekan. Agar bu ham ish bermasa, o'rtaga qaynona tushadi. Agar qaynonaning ham kelinga o'g'lini qabul qil deb yolvorishi yordam bermasa, u holda o'sha o'g'li uchun Tibetda diqqat qilamiz, ikkita yo'l qoladi. Birinchisi rohib bo'lish, ikkinchisi esa birovlarning uyida faqat qorin to'yarga og'ir mehnat qilish. Mana Tibet. Bilamiz, sizda hozir savol tug'ildi. Farzandlar nima bo'ladi? Ular kimdan? Bu sizni hayron qoldirishi tabiiy, ammo tibetliklar uchun buning umuman farqi yo'q ekan. Negaki, u bir oilaning farzandi. Ularda seniki, meniki yo'q. Bunga ishonish qiyin emas. Yotoqxona umumiy bo'lgandan keyin farzandlar ham umumiy bo'ladi. Har bir xalqning o'ziga yarasha urf-odatlari mavjud. Shu qatori tibetliklarning ham. Turfa olamda qoling. Siz eshitmagan ma'lumotlar hali oldinda.